keyingi misolga o'tamiz tengsizliklarni isbotlash Y guruh 1:1. demak Y guruhda biz koshi tengsizligi va uning tadbiqlarini o'rganishga harakat qilamiz koshi tengsizligini qisqacha yozib qo'yamiz demak ikkita sonning ikkita ixtiyoriy sonning o'rta arifmetigi ixtiyoriy ikkita sonning o'rta arifmetigi ularning o'rta geometrikdan katta yoki teng xususiyol uchun albatta ikkita san bir nechta son uchun ham o'rinli mana shu tushunchadan biz foydalanishimiz kerak ko'shis qiyinchiligida bizni misolimizda mana bu a soni va b soni berilgan nega aynan a mana shunday b mana shunday ko'rinishga ega bu narsani bir necha qadamdan so'ng yana ham yaqqol tushunishimiz mumkin bo'ladi mana bu ifoda ii taqsim uch ko'rinishidag ifoda va aynan mana shu yig'indini ikkita sonni yig'indisini ikkiga bo'lsak o'rta arifmetik hisoblagan bo'lamiz mana shu o'rta aritmetik mana bu qoidaga ko'ra o'rta geometrikka o'rta geometrikdan katta yoki teng bo'ladi bu yerda uchlar qisqarib ketsa ikki bu tomonga ko'paytiruv bo'lib o'tsa payqagan bo'lsangiz b hosil bo'lyapti engslikning chap tomonida esa a ning o'zi qolyapti demak mana bu narsa bizda a edi bu berilgan ma'lumot b edi demak abdan katta yoki teng ekanligini ko'rishimiz mumkin berilgan ma'lumotlarga ko'ra shunday xulosaga kelishimiz mumkin a man oini qirib tashlasa